Kat xushxabar. Şinjanlik yigit Salman dünya chempioni mag'lub qildi. Salman Ubulqari bu yil 23 yosh. Kasbiy hayotida 23 maydon musobaqa o'ynagan bo'lib, 22 maydon g'alabani qo'lga keltirgan. Hamda 13 qatim KO qilib raqibini urib yerga yiqitib yengan. 2023-yili 9-oyda dünya chempioni e'lon qilish salohiyatiga erish musobaqasida bir kun ichida uda ikki chet ellik mayirni KO qilib yengan. Hamda dünya chempioni e'lon qilish salohiyatiga erishgan. 2024-yili 3-oyda Taylandcha ilish dünya chempioni Susan mag'lub qilgan. 2024-yili 7-oyda Eron bokschi Muhammadni mag'lub qilgan. Eng tilga ilish arziydigan shuki, 2024-yili 8-oyda uda 3 qatim Taylandcha ilish dünya chempioni bo'lgan Mayerni 25 sekund ichida KO qilib yengan. 2024-yili 9-oyning 28-kuni Gruziya davlatida 9 qatim chempion bo'lgan hamda Yevropa qit'asida 2 qatim chempion bo'lgan Mayer Beka Gabrielsyani birinchi aylanmada KO qilib yengandan keyin yana bir qatim dunyo chempioni e'lon qilish salohiyatiga erishdi. Hamda naq maydonda dunyo chempioni Aliga jang e'lon qilgan. Bu ikisining musobaqasi bu yil 11-oyda olib berildi. Agar Salman g'alabini qo'lga keltirsa, dunyo chempion bo'ldi. Biz Jungoning faxri bo'lgan Salmandan faxrlanmay tura olmaymiz. Salmanning buningki tegim yaxshi natijalarni qo'lga keltirishni umid qilamiz. Filmni oxirida ko'rgan bo'lsangiz, qimmatli yurtingizdan birini berib qo'ygan ekan do'stlaringiz yo'llab qo'ying. Hamda ostidagi Jungoning faxri bo'lgan Salmanning nomerini qo'shib qo'ying. Keyingi mazmunlar tegimi saqla. 他再这样放进来起来啊！你看我们场子，也有我们跪地给他抢夺啊！但有个抖音。